Assalomu alaykum. Moskvada yurgan aka-ukalar, taksi birodarlar. Muslim taksi kelib qoldim bugun. Taksiga kerakli bo'lgan dokumentlarni akalarimiz hammasini qilyapti ekan, inshaalloh. Aka, taksiga qanaqa dokumentlarni qilyaptilar? Shuni akalarimizga bir podrobniy aytib bersangiz lozim. Taksiga nimaki kerak bo'lsa hammasi bizda bor. Misol Kisar deydimi, yangi podключение hozir ko'pchilikda muammo bo'lyapti. Limit to'lib qolyapti 2 million 400 ming. Samazant bilan ishlatadi ko'pchilik. 2 million 400 ming sразу to'lib qoladi. Bez limit qilib bo'laveramiz. Официальный bo'ladi. Официальный трудовой договор bilan. U официальный трудовой договорdan olgandan keyin reyestrdan ham chiqarsa bo'ladi. Pechat bostirsa ham bo'ladi. Muammosi yo'q. Как положено по закону ishlayotgan bo'ladi. Kisar, страховка, komfort plus, ochish, attestatsiya, hamma narsa, любой услугani qilib beramiz. Sizni подписчиklaringizga ayniqsa skidka bilan cho'tka qilib beramiz, xudo xolasa. Akalar, qanaqadir ishlarda shunga dokumentlarda muammo bo'lsa, akalarimizga bemalol kelib shu telefonlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bizning nomimizdan kelsanglar, sizlarga chiroyli qilib skidkalarni qilib beradi.